Assalomu alaykum, efirda taraqqiyot formulasi kursining navbatdagi soni. Jamiyatimizda bo'lib turgan taraqqiyot mezonlariga e'tibor qaratar ekansiz, kishilik jamiyatining eng asosiy ustuvor vazifasi insonlarni haq-huquqlarini ta'minlash va ularga xizmat ko'rsatish deya e'tirof etilganligining guvohi bo'lib bormoqdasiz. Demakki, bugun hammamiz ana shu xayrli maqsad sari harakat qilmoqdamiz desak aslo mubolag'a emas, chunki hazrati insonni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uni jamiyatdagi hayotini xavfsiz bo'lishini va har tomonlama manfaatli kechishini ta'minlash yo'lida qilinayotgan ishlar albatta ahamiyatga molikdir. Kuni kecha qabul qilingan sud tergov faoliyatida shaxsning huquq va erkinliklarini himoya qilish kafolatlarini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni ham aynan ushbu yuksak maqsadlarni ko'zlash bilan ham ahamiyatli desam hech mubolag'a emas. Demak, bugun kungacha aynan shaxsning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish, ta'minlash nuqtai nazaridan bir necha huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Eng asosiysi unda ustuvor vazifa etib shaxsni har tomonlama erkinligiga e'tibor qaratish va uni imkon qadar ozodlikdan mahrum etmaslik nuqtai nazarida. Ya'ni kim endi albatta jinoyatni turga, turkumiga qarab imkon qadar uni ichki dunyosi, xatti-harakatlari va psixoemotsional holati va uni jinoyatga undagan voqeliklarni tahlil qilish orqali uni muhofaza etish nuqtai nazaridan yondashuvlar bor. O'z navbatida savol kelib tug'iladi. Zafar aka, ushbu qonuniy hujjatni qabul qilinish nuqtai nazaridan maqsad va mohiyatlar rakursiga e'tibor beramiz. So'ng band-band uni sharhlashga o'tamiz. Marhamat. Aynan ushbu prezident farmonimizning qabul qilinishining asosiy maqsadlaridan biri mamlakatimizda sud tergov faoliyatini yanada takomillashtirish hamda mamlakatimizda jinoyat ishlarini tergov qilishni xalqaro standartlar va jahon tajribasini tegishli tahlil qilgan holda va tahlil natijasida eng maqbul deb topilgan, eng asosli deb topilgan tajribani o'sha qonunchiligimizga o'sha kiritish hamda bu orqali aynan o'sha jinoyat ishlarini tergov qilish hamda o'sha jinoyat ishlarini sudlarda ko'rib chiqish bosqichida shaxslarning huquq va erkinliklarini yanada kafolatlash, ularni o'sha tegishli huquq va erkinliklarni yanada mustahkamlash asosiy maqsad hisoblanadi. Farmonning natijasida 5 ta asosiy yo'nalish belgilanib olindi. Bu yo'nalishlarning asosiy maqsadi birinchi navbatda o'sha sud tergov faoliyatida, ya'ni jinoyat ishlarini tergov qilishda shaxslarning huquq va erkinliklarini yanada kafolatlash va bundan tashqari o'sha surishtiruv va tergov organlarining shaxslarni tergov qilish jarayonida turli xil qiynogarchilik yoki ularni o'sha inson qadr qimmatini kamsituvchi boshqa turli xil noqonuniy yo'llarni oldini olish va bundan tashqari o'sha jinoyat ishlarini sudlarda ko'rib chiqishda inson shaxslarni ularning huquq va erkinliklarini konstitutsiyaviy kafolatlarini o'sha mustahkamlash hisoblanadi. 30-iyunda o'tkazilgan selektorda shunaqa bir g'oya ilgari surilganida, ya'ni sud binosiga kelayotgan har bir odam, har bir inson bu binoda adolat borligiga ishonch hosil qilib chiqish kerak edi. Bevosita adil sudlov haqida gapirar ekanmiz, biz sud tergov jarayoniga alohida e'tibor berishimiz kerak. Sud tergov jarayonida o'sha biz aytgandek ilg'or xorijiy standartlarni tatbiq qilish uchun ularda tortishuvli prinsip bo'lish kerak. Sudlarni haqiqiy mustaqilligi ta'minlanishi kerak. Ana shu holatlarni ta'minlash uchun bevosita sud tergov jarayonlarini takomillashtirish, tatbiq qilish, jumladan protsessual harakatlarni amalga oshirishni yangi mexanizmlarni joriy qilish, dalillarni to'plash masalasiga alohida yondashish. Undan tashqari, bugungi kunda juda ham muammoli holatlardan bittasi bo'lib turgan jinoyat sodir etish natijasida zararni qoplash va shu asosida bevosita jabrlanuvchilarning huquqlarini muhofaza qilish va eng asosiy masalalardan biri biza bugun 21 asrda yashab kelyapmiz. Bevosita sud tergov jarayoniga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish, ya'ni bu borada kriminal jurnalistika faoliyatini yanada rivojlantirishga alohida urg'u berib o'tirganligi bu farmon o'ziga xos xususiyat bilan ajralib o'tadi. Demak, zamonaviy qarash demoqchi to'g'rimi, Dilara opa? Har tomonlama. Bu farmonlarning hammasidan ko'zlangan maqsad bevosita sud jarayonida ishtirok etgan har bir shaxsni huquqlarini muhofaza qilish, ularga sudlovning odilligini ta'minlash. Ya'ni bu vaqt o'zida ham gumonlanuvchi, ham ayblanuvchi, ham sudlanuvchi va shu bilan birga jabrlanuvchining huquqlari, poymol bo'lgan huquqlarini tiklanishga olib kelish hisoblanadi. Endi o'z navbatida sud tergov faoliyatini yanada takomillashtirishni asosiy yo'nalish bo'yicha so'z ochish menimcha mavridi keldi va uning band-band ahamiyati va mohiyatini sharhlaymiz. Demak, Xurshid aka, aynan ushbu prinsiplar asosida nimalar o'zgarishga yuz tutmoqda? Jumladan sud tergov faoliyatini takomillashtirishda asosiy yo'nalishlardan biri sifatida qiynoqqa solish, inson qadr-qimmatini kamsituvchi shafqatsiz muomala va jazo turlarini qo'llash bilan bog'liq harakatlarni oldini olishni samarali mexanizmlarini joriy etish. Shu bilan bir qatorda bunday qilmishlar uchun javobgarlikni kuchaytirish masalasi alohida sud tergov faoliyatini takomillashtirishda yo'nalish sifatida belgilangan. Ushlab turilgan shaxsni huquqlarini himoya qilish bilan bog'liq alohida yana qoida nazarda tutilmoqda. Bunda nimani ko'rishimiz mumkin? Jinoyat sodir etishda gumon qilingan shaxsni ushlab turish muddati
u haqiqatda ushlangan vaqtdan boshlab hisoblanish nazarda turmoqda. Mana e'tibor qaratadigan bo'lsak, demak, jinoyat sodir etishda gumon qilinayotgan shaxsni ushlab turish muddati u haqiqatdan ushlab turilgan vaqtdan boshlab hisoblanishi nimani nazarda tutadi? Amaldagi tartibga ko'ra, shaxs gumon qilinuvchi sifatida ushlansa, u qachonki ichki ishlar organiga yoki huquqni muhofaza qiluvchi organga keltirilgan vaqtdan boshlab va tegishli bayonnoma rasmiylashtirilgandan so'ng uni ushlab turish muddati hisoblanish boshlanadi. Demak, farmonda esa shaxs haqiqatda ushlangan vaqtdan boshlab uni ushlab turish muddati hisoblanishi nazarda tutilmoqda. Demak, hujjat qanday yurishidan qat'iy nazar ushlangan vaqtdan boshlab shu vaqt hisobga olinadi. Asosan to'g'rimi? Chunki mana amaliyotda masalan kuzatish mumkin, shaxsni ichki ishlar organiga yoki boshqa huquq muhofaza qiluvchi organga keltirilgunga qadar bir necha soat o'tib ketishi mumkin. Va bu vaqtda, demak, bu shaxsni ushlab turish muddatiga kirmaydi amaldagi qonunchilik bo'yicha. Vaholanki, bu vaqtda shaxsning huquqlari cheklanadi. Shu nuqtai nazardan farmonda alohida qayd etilyapti, shaxs haqiqatda ushlangan vaqtdan boshlab uni ushlab turish muddati hisoblanishi nazarda tutilmoqda. Ushlangan gumonlanuvchi yoki ayblanuvchini yaqin qarindoshlarini protsess ishtirokchi sifatida jalb qilish uchun asoslar mavjud bo'lmagan hollarda ularni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga chaqirish va so'roq qilish taqiqlanishi nazarda tutilmoqda. Ya'ni bu nimani nazarda tutadi? E'tibor qaratadigan bo'lsak, masalan, ushlangan gumon qilinuvchi ayblanuvchi u tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organida shu bilan bir qatorda endi agar uni yaqin qarindoshlari hech qanday bir asossiz o'sha muassasaga so'roq qilish uchun chaqiriladigan bo'lsa, u qaysidir ma'noda gumonlanuvchi, ayblanuvchiga bosim bo'ladi ruhiy nuqtai nazardan. Chunki hech qanday bir asoslarsiz yaqin qarindoshlarim keldi, ularga ham qanaqadir bir ta'sir, bosim bo'lishi mumkin degan ma'noda o'sha gumonlanuvchi, ayblanuvchini ham bosimdan xalos etadi farmondagi mana shu bandni kiritilishi. Sabrzoda, bu nuqtai nazardan amaliyotda qo'llashimiz qanday kechadi? Amaldagi jinoyat protsessual qonunchiligida 366 moddasida shaxsga nisbatan qidiruv e'lon qilingan holatlarda unga nisbatan jinoyat ishini to'xtatish masalasi alohida to'xtalib o'tilgan. Jinoyat protsessual qonunchiligiga ko'ra surishtiruv yoki dastlab tergov organlari tomonidan jinoyat ishi bo'yicha ayblanishi lozim bo'lgan shaxsni qayerdaligi aniqlanmagan taqdirda yuqorida aytib o'tganimizdek, Jinoyat protsessual kodeksining 364 moddasi 1-qism 2-bandida jinoyat ishini to'xtatish asos sifatida ko'rsatib belgilangan. Bunda surishtiruv yoki tergov organi dastlab shaxsi qayerda ekanligini aniqlashga qaratilgan chora-tadbirlarni ko'rish kerak. O'z-o'zidan bu bizga talab qiladi uni uyiga, yaqin qarindoshlariga yoki bo'lmasam tanish bilishlariga uchrashish, ulardan bir shaxsning qayerdaligi haqida ma'lumotlarni olish bo'lsa, dastlabki shu tergovlarni olish bo'yicha bizda bir oldimizda bir vazifa turadi. Chunki shaxsga qidiruv e'lon qilish uchun jinoiy protsessual qonunchiligida shunaqa narsa nazarda tutilganki, qidiruv e'lon qilish uchun birinchi navbatda shaxsga nisbatan sirtdan ayb e'lon qilinadi. Unga sirtdan ehtiyot chorasi tanlanadi va qidiruv e'lon qilish uchun asoslar borligi sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilinib, dastlab tergov muddati o'tmasligi uchun jinoyat bo'yicha tergov harakat vaqtinchalik to'xtatiladi. Qidiruv e'lon qilingan holatlarda dastlab tergov to'xtatilganligini inobatga olgan holda shaxsga qidiruv e'lon qilish uchun asos sifatida boya yuqorida aytib o'tganimizdek, uni yaqin qarindoshlari bilan suhbatlashish biz uchun bir asosiy vazifa. O'z-o'zidan surishtiruvchi yoki tergovchi jinoyat ishi bo'yicha dastlab tergovdan yashiringan shaxsning uyiga, yashash joyiga, manziliga boradi, uni yaqin qarindoshlari bilan muayyan bir tergov harakatlarini o'tkazish vazifasi turadi. Bu degani farmon talablarida yangi holat sifatida nazarda tutilayotgan vaziyatga zid ekanligini tasdiqlaydigan holat emas. Bu o'z navbatida farmonda birinchi navbatda shaxsning yaqin qarindoshlariga taziq o'tkazmaslik nuqtai nazaridan yoritilgan. Amaliyotda muammo borligi uchun farmonga aynan shu masala kiritildi. Biz sud majlisida sudlanuvchilarni so'roq qilganimizda shunaqangi ko'rsatuvlar berishadiki, sudlanuvchi ushlab tergov organiga keltirilgan paytdan yoki unga nisbatan biror bir ehtiyot chorasi tanlangan paytdan boshlab sudlanuvchiga turli taziqlar o'tkazish holatlari ham yo'q emas. Bu uni yaqin qarindoshlarini ham birga qo'shib qamash bilan qo'rqitish, ular tergov organiga olib kelib ushlab turish holatlari demak haqida ular bizga ko'rsatuvlar berishadi va biz sud majlisida ular yaqin qarindoshlarini chaqirib holatga oydinlik kiritishga majbur bo'lamiz. Bunday holatlar o'z tasdig'ini topganda albatta bunday dalillar nomaqbul dalil. Bunday holatda olingan ko'rsatuvlar nomaqbul dalil sifatida baholanadi. Demak, amaliyotda shunday muammolar bor. Shu sababli ham farmonga kiritilib, jinoyat protsessual qonunchiligiga bu mustahkamlanadi. Bu amaliyotdagi muammolarni oldini olishga xizmat qiladi. Birinchi navbatda bilasizlar, o'sha qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish masalasi
O'zbekiston ülkasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasining ikkinchi eng ustuvor yo'nalishidan qilib belgilangan. Bu bejizga emas. Mana shu maqsadni amalga oshirish uchun oxirgi yillarda bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Mana e'tibor qiladigan bo'lsak, mana so'nggi 17 kunda ichida aynan sud huquq sohasiga aloqador ikkita muhim farmon imzolandi. Barchalaringiz xabarlaringiz bor. Birinchisi demak 24 iyul kuni imzolangan farmon. Bu birinchi farmon demak sudlar faoliyatini yanada takomillashtirish va adil sudlov samaradorligini oshirishga qaratilgan bo'lsa, kuni kecha demak 13 avgustda imzolangan farmon demak sud tergov faoliyatida shaxsning konstitutsiyada belgilangan huquq va erkinliklarini kafolatini yanada kuchaytirish masalasiga bag'ishlangan. Oddiy qilib aytganda, demak mana shu farmonimizni ahamiyati mazmun maqsadi aynan mana shu masalaga qaratilgan. Demak mazkur farmon bilan bizga yangi, bizning milliy qonunchiligimizda ilgari mavjud bo'lmagan yangi bir tartiblar, yangi bir institutlar kiritilyapti va bundan tashqari milliy qonunchiligimizdagi mavjud tartiblar, institutlar takomillashtirilyapti. Amaliyotda qo'llashda mavjud kamchiliklarni oldini olish choralari qo'llanilyapti. Milliy qonunchiligimiz uchun mutlaqo yangi bo'lgan bir ikkita asosiy demak institut joriy qilinyapti. Birinchisi bu demak aybni bo'yniga olish bo'yicha kelishuv instituti. Aybiga iqrorlik bo'yicha kelishuv instituti degani bizda xorijiy davlatlarda bir qator xorijiy davlatlarda ancha yillardan beri samarali ishlab kelayotgan institut bo'lganligi nuqtai nazaridan demak o'sha xorijiy davlatlar tajribasi bizning milliy qonunchiligimizga ham tatbiq qilinyapti. Buni mazmun mohiyati nimada bor? Aynan shuni so'ramoqchi edim. Nimasidan ahamiyatli yarashuv institutidan aybiga iqror bo'lish instituti nimasidan farq qiladi? Yarashuv institutining doirasi cheklangan, ya'ni bizda qonunchiligimiz bo'yicha yarashuv instituti qo'llanilishi mumkin bo'lgan jinoyatlar doirasi aniq belgilab qo'yilgan. Endi bizda hozir yangi joriy qilinishi kutilayotgan yangi institut mazmuni shundan iboratki, bu ayrim jinoyat toifalari bo'yicha, bu ham to'liq hamma toifalar bo'yicha bo'lmaydi. Uning ham toifasi bor. Lekin yarashuv institutiga tushmaydigan jinoyatlar ham buni ichiga qamrab oladi bu institut. Demak, ayrim jinoyat toifalari bo'yicha o'sha jinoyatlarni sodir qilgan shaxs aybini bo'yniga olish to'g'risida arz qilgan, iqrorlik bildirgan albatta va yetkazilgan zararni qoplagan hamda tergov davomida demak tergovga faol yordam bergan bo'lsa, demak shartlar bor buning. Shartlari bor albatta, mana shartlarni bajargan bo'lsa, o'sha shaxsga nisbatan demak tergov va surishtiruv ishlari zudlik bilan amalga oshirilib, sudga jinoyat ishlari taqdim qilinadi va sudlar tomonidan mazkur jinoyat ishlari ko'rib chiqilayotganda o'sha jinoyat kodeksining maxsus qismining demak tegishli moddasida nazarda tutilgan jinoyat choralarining yarmigacha bo'lgan jinoyat jazo choralari qo'llanilishi qonunda kafolatlanadi. Rahimqul aka, sudgacha bo'lgan vaziyatni mana shu institutni bevosita qo'llash amaliyoti menimcha tergov departamentida bo'ladi. Keling, yana ham mukammalroq tushuncha olamiz. So'ng ikkinchi institutga o'tamiz. Ruxsat bersangiz, marhamat. Bu ikkita institutda bir-biriga yaqin bo'lgan alomatlari, belgilari bor. Buni o'zaro bir-biridan farqlovchi belgisi yarashuv institutida asosan yarashish kerak bo'lgan gumon qilinuvchi ayblanuvchi bilan yarashish kerak bo'lgan ikkinchi tomon bu jabrlanuvchi. Ya'ni shaxs jinoyat sodir etgan shaxs jabrlanuvchi bilan birinchi navbatda yarashish kerak. Unga yetkazilgan zararni qoplash kerak. Aybiga iqrorlik bo'yicha kelishuv institutidagi asosiy farq shundan iboratki, bunda kelishuv jinoyat protsessual kodeksidagi jabrlanuvchi bilan kelishuv emas, balki jinoyat protsessini yuritishga mas'ul bo'lgan davlat organlari asosan surishtiruv va tergov organlari bilan kelishuvni nazarda tutadi. Birinchi navbatda yuqorida aytib o'tganimizdek, shaxs jinoyat sodir etgan shaxs o'zining aybiga chin ko'ngildan pushaymon bo'ladi, yetkazilgan zararni to'liq qoplaydi va jinoyatni fosh etishga faol yordam beradi. Demak, tergov organlariga yordam berish. Surishtiruv tergov organlari bilan hamkorlik qiladi. Hamkorlikda. Ochiqroq aytadigan bo'lsak, bu o'z-o'zidan kelgusida hozir mana sanab o'tgan institutlarimizni ham jinoyat protsessual qonunchiligiga kiritish nazarda tutadi. Bu kelgusida ushbu institutni qo'llashda ahamiyatga olish lozim bo'lgan nozik jihatlarini ham qamrab olinadi. Baribir bu ishchi guruh tarkibida muhokama qilinadi, qaysi jihat ma'qul, xorijiy tajribada qanaqa qo'llaniladi. Shundan kelib chiqqan holatda kelgusida qonunchilikda o'zini aksini topadi. Jinoyat sodir etgan shaxslar biz bilamiz, aybiga agar iqror bo'lgan shaxs, demak aybini bo'yniga olyapti va o'zi sodir qilgan qilmishidan pushaymon. Jinoyat sodir etayotgan shaxsga nisbatan jazo tayinlashdan ham asosiy maqsad buni sodir etgan qilmishiga pushaymonlik hissini tug'dirish va tayinlanayotgan jazo ham aynan qilmishiga mos proporsional ravishda ekanligini isbotlashdan iborat. Demak jinoiy aybiga iqrorlik
Sudchilik institutining o'ziga xos bo'lgan xususiyati ham, ahamiyati ham shundaki, shaxs o'zini aybini bo'yniga oladi va o'zini aybini bo'yniga olgan holatda sud tergovi organlariga murojaat qiladi. Bu bitta xususiyati. Jinoyat protsessual qonunchiligimizda umumiy tartibda ko'riladigan jinoyat ishlari bor va soddalashtirilgan tartibda. Aybiga iqrorlik instituti natijasida ishlarni soddalashtirilgan tartibda ko'rish amaliyoti joriy etilyapti. Agar statistik raqamlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, 2019-yilda 80 nafar shaxs aybiga iqrorli bo'lgani uchun javobgarlikdan ozod qilingan, 300 dan ortiq shaxs esa aybiga iqrorli bo'lgani uchun jazodan ozod qilingan. Demak, bu institut amalda hozirda mavjud, lekin biz bu institutni takomillashtiryapmiz, uni yangi bosqichga olib chiqyapmiz va shuni natijasida sud protsessida soddalashtirilgan ish ko'rish jarayonini joriy qilyapmiz. Aybiga iqrorlik kelishuv instituti bu jazo tayinlanadi sud tomonidan, lekin o'sha jazoni maksimal miqdori, masalan, muayyan jinoyat uchun maksimal jazoni yarmidan bo'lish mumkin emas. Masalan, 10 yil agar ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo nazarda tutilayotgan bo'lsa, aybga iqrorlik kelishuv instituti tuzilgandan keyin sud unga 5 yildan ortiq jazo bera olmaydi. Demak, aybga iqrorlik kelishuv institutida bu albatta jazo tayinlanadi, u shaxs sudlangan hisoblanadi, ammo unga shunaqa imkoniyat berilyaptiki, unga demak jazoni miqdori nuqtai nazardan shunaqa imkoniyat berilyapti. Ya'ni A yarashuvda esa shaxs ayblilik masalasi hal qilmay turib tugatiladi, ya'ni shaxs aybdor hisoblanmaydi va bunda shaxs sudlanmagan hisoblanadi. Demak, ikkalasini farqida bittasida jazo tayinlanadi, yarashuvda esa jazo tayinlanmaydi. Lekin baribir jazo bor, to'g'ri? Jazo bor, lekin imkon qadar shu jazoni yengillashtiruvchi omillar e'tiborga olish hisobiga yarim va yoki yarimdan sal pastroq bo'lgan muddat belgilanadi. Lekin baribir bor. To'g'ri, bu yerda qat'iy qoida ko'rsatilyaptiki, misol uchun o'sha jinoyat agar shaxs aybini bo'yniga olmaganda unga 10 yil ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo misol uchun berilishi mumkin edi. Sudda shunaqa huquq bor edi. Bu institut joriy etilgandan so'ng, demakki, uni yarmi, ya'ni 5 yildan ortiq jazo tayinlab bo'lmaydi. Hamkasbim to'g'ri aytib o'tdilar. Endi bu yerda haqiqatan yarashuv institutida bu ma'lum toifadagi jinoyatlar bo'yicha ish harakatdan tugatiladi. Mana o'z Kamolxon aytganda, ya'ni ish soddalashtirilgan tartibda ko'riladi. Bu mana Rossiya, Qozog'iston, boshqa mustaqil davlatlarda ham bu narsa tartib joriy qilingan. Endi shu narsa mana amaliyotda, sud amaliyotda qanday bo'ladi? Bu bizlarda endi takomillashtirildi bu narsa. Ya'ni sud amaliyotda mana aybiga iqror bo'lardi, jarimasi yarashardi, boshqa mana shu ko'rsatilgan barcha kriteriyalar hammasi bajarilsa sudda faqat unga jinoyat ko'rsang 57-chi moddasini qo'llab yengilroq jazo berilardi-da. Endi bu narsa mana institutni ham takomillashtirish. Endi mana teng yarmiga oid bo'lgan jazo belgilanishi mumkin. Shunday. Endi bu belgilandi. Endi mana ertaga shu yarasa, boshqa qilsa, mana ertaga bu biladi, sudlanuvchi mana zarar qoplasa, yarasa, boshqa qilsa, sud mana maksimaldan yarmini tayinlashni bilib, u shunga harakat qiladi. Institutni joriy qilishda asosiy maqsadi asosiy maqsadi yana inson manfaati, ya'ni yakunda aybini bo'yniga olgan shaxsga manfaat bo'ladi, unga bir necha bor takrorlandi, yarmidan ko'p jazo berilmaydi. Bu birinchisi bo'lsa, endi ikkinchisi bu jinoyatni ochilishiga, jinoyatni tezroq ochilishiga ham tergov organini faoliyatini osonlashtirishga xizmat qiladi. Shaxs biladi, aybini bo'yniga olib borib arz qilsa, unga nisbatan qonunda kamida yarim jazo beriladi. Demak, unga nisbatan yengillik bor. Yoki bo'lmasa, boya Dildoraxon aytib o'tdilar, aybini bo'yniga olib arz qilgan odamga qonunda javobgarlikdan ham ozod qilishimiz mumkin, jazodan ham ozod qilishimiz mumkin. Shu sababli bu institutni kiritilishi protsessual jihatdan ishni ko'rishni juda ham osonlashtiradi. Shaxsi ahvolini yengillashtirishga xizmat qiladi. Hozir yarashuv instituti haqida ham gapirildi, shu joiz bo'lganligi uchun aytib o'tmoqchiman. Bu institut 2001-yilda kirgan, jinoyat qonunchiligimizga 2001-yilda kirgan, 19 yil bo'libdi. Bu institutni shuncha davr davomida takomillashtirish zarurati bor edi. Takomillashdi ham. Yarashuvga tushishi mumkin bo'lgan jinoyatlar soni ortib bordi. Bizda aniq jinoyatlar belgilab qo'yilgan. Biroq amaliyotda yarashuvni qo'llash bilan bog'liq qator muammolar bor edi. Bu birinchi navbatda o'sha shaxsni manfaatiga ta'sir qiluvchi omil. Buni asosiy muammo etelik tergov organi shaxs harakatlarini noto'g'ri ayb e'lon qilgan. Masalan, oldin sudlangan o'g'irlik jinoyati uchun, bilamiz o'g'irlik jinoyati uchun sudlangan shaxs retsidiv bo'ladi va qonunda 169-chi modda 3-chi qismida ayb e'lon qilish kerak. Tergov organi unga 169-chi modda 3-chi qism bilan ayb e'lon qildi. Sudga keldi. Jabrlanuvchini da'vosi yo'q. Jabrlanuvchi unga yarashishga rozi, lekin sud
tergov organının hatosini bildi. Uni harakatini noto'g'ri kvalifikatsiya qilgan 3-chi qism bilan. U asli 1-chi qism bilan kvalifikatsiya qilinish kerak va jabrlanuvchi bilan yarashuvga tushib, unga yarashganlik bilan ish tugatish kerak. Lekin tergov organining bu xatosini sudda o'zi to'g'rilab, shaxsga yarashuv qo'llanmaydi amaldagi qonunchilik bo'yicha. Endi yangi farmonda nazarda tutilgan holat bo'yicha sud agar har qanday bosqichda, birinchi bosqichda, apellyatsiya, kassatsiya, nazorat bosqichida shaxsni harakatlari noto'g'ri yuridik baho berilgan bo'lsa, uni qayta kvalifikatsiya qilish natijasida u yarashuvga tushsa, jabrlanuvchi bilan yarashsa, demak, uni yarashganlik munosabati bilan javobgarlikdan ozod qilish mumkin degan tartib kiritilyapti. Bu o'z-o'zidan yarashganlar sonining ortishiga, sudlanganlar sonining kamayishiga xizmat qiladi. Bu qanchadan qancha oilalar jabr ko'rishini oldini oladi. Yana bitta muhim jihat yarashuv bilan bog'liq bo'lgan qonun bo'yicha agar shaxs og'ir o'ta og'ir jinoyat uchun sudlangan bo'lib, sudlanganlik holati tugamagan yoki olib tashlanmagan bo'lsa, demak u yarashuvga tushmaydi. Endi qonunda shunaqa o'zgarish kiritish taklif qilinyaptiki, ayollar, voyaga yetmaganlar, birinchi, ikkinchi guruh nogironlari, pensiya yoshidagi shaxslar endilikda agar ular og'ir o'ta og'ir jinoyat uchun sudlangan bo'lsalarda, agar uni sodir qilgan jinoyati aytaylik, janjal bo'lgan, yengil shikast yetkazib qo'ygan, jinoyat kodeksi 109-moddasi. Ilgari o'g'irlik uchun, og'ir jinoyat uchun sudlanib chiqqan bo'lsa, sudlar hozir yarashtiruv bilan tugatilmaydi. U oilaviy janjal bo'lishi mumkin. Er-xotin ertaga buning orqasidan oila buzilib ketishi mumkin. Sudlanib qolsa, jazo o'taydi. Har xil ijtimoiy oqibatlari bor. Lekin sud buni yarashuvga tushira olmaydi. Endilikda agar voyaga yetmagan bo'lsa, nogiron bo'lsa, bunday shaxslarga og'ir o'ta og'ir jinoyat sodir etgan bo'lsa ham, sudlanganlik tugamagan bo'lsa ham, yarashuvga agar taraflar rozi bo'lsa, ishni tugatish imkoniyati berilyapti. Endi o'z navbatida kelib chiqadi Otabek aka. Aynan yarashuv instituti to'g'risida boshladik mana gapimizni, uni ichidagi mexanizmlarni ham. Uni takomillashuvi nuqtai nazardan yondashgan bo'lsak, yana nimalar o'zgaradi va nimalar aynan bugungi kunni konstruktiv muloqot maydonida o'zgarish kerak edi degan fikrlarga muhtoj bo'lgandi. Endi farmonda mana jinoyatlarni sudda ko'rishni yana takomillashtirish bo'yicha aynan shu mana yarashuv instituti takomillashtirish institutini takomillashtirdik. Mana yarashuv instituti xabarlarimiz bor, ana yuqorida aytib o'tildi. 2001 yilda shu kiritilgan jinoyat qonunchiligida kiritilgan yangi institut. Bu narsa hozirgi mana 46-ta moddada shu ko'rsatilgan o'z navbatda. Endi bu farmonda nimani belgilab qo'ydi? Bu farmonda mana oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsak, ya'ni shaxsga nisbatan ayblov e'lon qilingan bo'lsa, u oldingi mana amaliyot bo'yicha qonunchiligimiz bo'yicha faqat birinchi bos sudga, mana sudya birinchi bos sudga maslahatxona kirgunga qadar arza mana yarashuv kriteriyalarida javob bersa, yarashgan bo'lsa, zarar qoplangan bo'lsa, boshqa holatlar bo'lgan taqdirda u birinchi maslahatxona kirgunga qadar yarashish mumkin edi. Endilikda nima qilinyapti? Joriy qilinyapti. Ya'ni bu masalan ertaga apellyatsiya kassatsiyada qo'llanish mumkinligi belgilanyapti. Ya'ni ikkita qo'shni masalan misol tariqasida oladigan bo'lsa, ikkita qo'shni urushgan, janjal qilgan. Endi shu tergov davomida ham yarashmagan, birinchi bosqichda ham yarashmagan. Endi apellyatsiya yoki ma'lum muddat o'tgandan keyin ikkala qo'shni bir-birini ko'ryapti, yarashgan. Yarashgandan keyin endi boryapti sudga oldingi tartibda. Jahllari o'zidan ketib, o'z-o'ziga tushib, qo'shniligi e'tiborga olinib, yoki ko'z-ko'zga tushadi deb, endi o'ziga kelgandan keyin nima qilib qo'yganini anglab yetyapti. Anglabdi. Oldingi tartib bo'yicha bular apellyatsiya kassatsiya bergan taqdirda sud imkoniyati yo'q edi. Baribir sudlangan bo'lardi. Sudlangan bo'lib qolardi. To'ppa-to'g'ri. Endi keyin qo'shnilar o'rtasida munosabat ham keyin bir-biriga ko'rsa sovuqlashardi, to'ppa-to'g'ri. Agar qo'mi qarindosh orasida bo'lsa-chi, faras qiling, er-xotin orasida bo'lib qolsa, qanaqa bo'lishi mumkin? Bir devor paydo bo'lib qoladi, ko'rinmas. Endi bu takomillashuv natijasida endi apellyatsiya kassatsiyada muddat o'tgandan keyin ham vaqt kelib yarashishi mumkin, bu narsani belgilab qo'yapti. Mana hozir hamkasbim aytganda, yana shuningdek bu qoida voyaga yetmaganlarga, 60 yoshdan oshgan shaxslarga, ayollarga, boshqasiga ham qo'llanish belgilandi. Ya'ni ehtiyotsizlik orqasidan ham shu narsa kiritildi. Ya'ni oldin shu jinoyatlarni og'ir, o'ta og'ir jinoyatlar bo'yicha sudlanganlik tugallanmagan, olib tashlanmagan bo'lsa, keyingi mana ehtiyotsizlik. Ehtiyotsizlik masalan bir arzimagan yo'l transport hodisasi, mana 206 jinoyat ko'rsa, 206 sodir, birinchi qism deyiladi. Bilmasdan turib. Ha, bilmasdan turib qilgan. Ertaga masalan shu yarashgan masalan, endi bir yarashgan boshqa qilgan bo'lsam, bu oldingi qamaliyot bo'yicha bizlar yarashtirib bilmasdi, sudlar yarashtirib bilmasdi. Chunki bu bandlar ehtiyotsizlik masalasi endi bandda ko'rsatildi. Ana endi Endi yarasa bo'ladi, endi bu narsani amalda qo'llash orqali ko'pkina odamlarga yuqorida Elbek ham aytdilar, yengillik va sudlanmaganlik nuqtai nazaridan institut joriy etiladi. Xo'sh, Rahimqul aka, biz birinchi dedik buni.
İkincisi ne mi? Yenge, mutlaka bizge kırk geliyatken institut. Yenge, demek milli kanunçiliğimizde cari kılınışı nazarda tutuluyatken ikinci yenge institut bu. Demek, dastlabki tergov baskıçıda guvoh yoki jabrlanuvchining ko'rsatuvlarini sud tomonidan taraflar ishtirokida oldindan mustahkamlab qo'yilishi. Depanirum deyiladi, ruschasiga aytadigan bo'lsak, depanirum degan bu tushuncha yangi institut kirib kelyapti. Bu endi nimasi bilan ahamiyatli? Mana amaliyotda ko'p shunaqa holatlar bo'ladi, xalqimizda bunga guvoh bo'lgan shaxslar ham ko'p. Masalan, o'sha tasodifiy holatda sodir etilayotgan jinoyatga kimdir guvoh bo'lib qoladi. Yoki bo'lmasam kimdir o'sha jinoiy oqibat natijasida zarar ko'radi, ya'ni jabrlanuvchiga aylanadi. Bizda hozir qonunchiligimizga ko'ra o'sha guvoh bo'lgan yoki jabrlanuvchi o'sha jinoyatdan jabrlangan shaxslar surishtiruv, dastlabki tergov va sud muhokamasi tugagunga qadar bir necha marotaba, demak, o'sha proseslarda so'roq qilinishga jalb qilinadi. Aytaylik, surishtiruvda so'roq qilinadi yoki bo'lmasam dastlabki tergovda so'roq qilinadi. Bundan tashqari jinoyat ishi materiallari sudga kelib tushgandan keyin sudga ham bir yoki bir necha marta chaqirib so'roq qilinishi mumkin. Bunga yo'l qo'yiladi. Va albatta, demak, oddiy sodda qilib aytganda fuqarolarimizni o'sha jinoyatga bilib bilmay guvoh bo'lib qolgan yoki bo'lmasa jinoyatdan jabrlanib qolgan shaxslarning tinchi buzilishi mumkin. To'g'ri. Va bundan tashqari, demak, bu hayot bu bo'ladi, obyektiv subyekt sabablarga ko'ra. Masalan, biron bir joyga ketish kerak xizmat safari bilan yoki ishlashga ketishi mumkin yoki u issiqjon kasal bo'lishi mumkin yoki oilasiga bir qanaqadir haliga mushkul ahvolga soladigan vaziyatlar yuzaga kelishi mumkin. Bu o'z-o'zidan ma'lum, bunday holatga tushgan odamlar demak tergov va sud muhokamasining yakuniga qadar ishga qatnashish bir muncha qiyinchiliklarni yuzaga keltiradi. Va to o'sha ish yakuni ish bir yoqli bo'lguniga qadar demak kutib turishga bir necha marta 8 oymi tergov va sud idoralariga qatnashga majbur bo'lar. Endilikda mazkur institut ahamiyati shundan iboratki, demak o'shanaqa holatlarning oldi olinadi. Ya'ni demak shaxs agarda masalan biron joyga xorijiy safarlarga o'qish bo'lishi mumkin, ish bo'lishi mumkin yoki davolanishga ketayotgan bo'lishi mumkin yoki o'zimizda shu yerda qanaqadir bir mamlakatimiz ichida qaysi bir joylarda davolanishga demak to'g'ri kelayotgan bo'lsa, demak o'shani o'zi demak iltimosnoma kiritish mumkin tergov organiga yoki uning himoyachisi boshqa prokuror iltimosnomasiga asosan, demak tergov yakunlanmasdan turib o'sha shaxsning ish holatlari bo'yicha batafsil so'roq qilib, demak oldindan uni ko'rsatuvlari sud tomonidan taraflar ishtirokida demak mustahkamlab qo'yiladi va bu shu ko'rsatuvlari kelgusida amalga oshirilayotgan ishlar davomida tergovni yakuni bo'yicha ham sud muhokamasining yakuni bo'yicha ham demak daliliy kuchga ega bo'lgan hujjat hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan demak mazkur institut, demak birinchidan avvalambor o'sha fuqarolarimizga jinoyat prosesiga demak aralashayotgan guvoh yoki jabrlanuvchi tariqasida aralashayotgan fuqarolarimizni demak asossiz ortiqcha ovoragarchiliklardan saqlaydi. Demak o'sha oldindan demak ish holati bo'yicha o'zining batafsil atroflicha ko'rsatuvlarini berib boshqa demak u shaxsni bezovta qilishga hojat bo'lmaydi. Rahmat kattakon, tergov departamentining bu borada to'ldirishlari bormi? Chunki albatta yangi institut joriy etilyapti, uni menimcha amaliyotga olib kirish nuqtai nazaridan ham o'ziga xos uslubiyotlari bo'lsa kerak. Rahimqul aka, hozir o'zlarini bergan tushuntirishlarida ushbu yangi joriy etilayotgan institut bo'yicha juda ham keng tushunchani berib o'tdilar hozir. Endi qisqa asosiy yo'nalish sifatida yana bir e'tiborga olish kerak bo'lgan holatlarni gapirib o'tmoqchiman. Bu yerda yangi institut joriy etilishida ko'rsatuvlari qisqa qilib aytadigan bo'lsa, deponirovka qilinadigan jinoiy protsess ishtirokchilari bu ikkita holat, ya'ni guvoh yoki jabrlanuvchi. Faqatgina guvoh va jabrlanuvchining ko'rsatuvlari deponirovka sifatida oldindan sud tomonidan muhokamalab qo'yiladi. Ushbu holatda jabrlanuvchi guvoh o'zini shaxsiy tashabbusi bilan yoki bo'lmasam gumon qilinuvchi, ayblanuvchi yoki uning himoyachisining tashabbusi, iltimosnomasi bilan yoki surishtiruvchi prokuror, tergovchi prokurorning iltimosnomasiga ko'ra ushbu vaziyat sud tomonidan ko'rib chiqiladi, taraflar ishtirokida va sud tomonidan daliliy ahamiyat sifatida e'tiborga olingan holda mustahkamlab qo'yiladi va jinoyatchi bo'yicha u dastlabki tergov yoki sud tergovi davomida birdek daliliy ahamiyatga ega bo'ladi. Endi bu haqiqatan ko'rsatuvlar oldidan mustahkamlab deponirovka institutini yangi institut sifatida joriy qilinmoqda. Endi bitta yuqorida aytib o'tdilar, mana guvoh va jabrlanuvchi uchun ko'rsatuv asosan bu yerda asosiy rol o'ynaydi, ya'ni og'ir kasalligi yoki o'sha davlatdan chiqib ketishi mumkin bo'lgan holatlarda o'sha yuqoridagi shaxslar tomonidan iltimosnomasiga binoan sudda oldindan buni ko'rsatuvni mustahkamlab qo'yish institut yangi joriy qilinmoqda. Endi bu institut ahamiyat tomon nimadan iborat? Mana amaliyotda sud
amaliyotda shunday holatlarim uchraganki, masalan, jablanishun ko'rsatuv muhim bitta ish uchun. U jablanish og'ir kasallikka chalingan. Keyinchalik endi shunday vaziyat bo'lishi mumkin, uni o'lim holatiga ham olib kelishgan bu holatlar. Og'ir kasallik hisob tufayli. Shunday holatda buni ko'rsatuv bir ahamiyatga ega. Ya'ni jablanishun ko'rsatuv, masalan, shu voqeani to'g'ridan-to'g'ri aytgan bo'lsa-kan, shu uchun buni oldindan bu so'roq qilish masalasi. Yoki endi guvohni ham, masalan, guvohning ko'rsatuvi bir ba'zi muhim, masalan, shu biron bir jinoyatni aynan ko'rganligini bitta guvoh, masalan, ko'rgan, uni ko'rsatmasi tergovda ham, sudda ham, masalan, ertaga inobatga dal mustaqilmanish kerak. Bunda o'sha guvohga yetarli darajada mana yuqoridagi shaxslar tomonidan iltimosnoma kiritish masalasi belgilandi. Endi bitta narsani aytmoqchiman, xorijiy davlatlardan bu masalani o'rganganimizda, xorijiy davlatlarda bu mana Gruziya, Ukrayna, Qozog'iston, Qirg'iziston davlatlaridan bu qoida mustahkamlab qo'yilgan. Endi ularda xorij davlatida buni keyinchalik yana takomillashtirish kerak. Ya'ni gumon qilinuvchi ayblanuvchining ishtirokida sudda, mana sudga qadar ishni ko'rishda shularning ishtirokida so'roq qilish yoki bo'lmasa uni, masalan, u tomondan guvoh yoki jablanuvchi tomonidan notarius orqali, boshqa orqali tasdiqlangan ko'rsatuvlarni ham sudda o'qib eshittirish masalasini ko'rsatilgan. Shuningdek, kelgusida yoki o'sha faqat sudga qadar ish sudda mana guvohning o'zini so'roq qilish, bu yerda mana gumon qilinuvchi ayblanuvchining ishtirok shart emasligi holat masalalari xorij tajribada bu masala juda keng yoritilgan. Shu sababli bu institut, men o'ylayman, juda bir dallarni, sudga qadar bo'lgan dallarni mustahkamlab qo'ysa juda amaliyotda o'zining foydasini beradi. Rahmat kattakon. Xo'sh kelibsiz. Yana bir muhim tartib farmonida shaxs huquqlarini himoyasi bilan bog'liq yana bir muhim tartib o'rnatilish belgilanmoqda farmonda. Jumladan tergovga qadar tekshiruvda, tergovda ushlangan shaxsni yoki bo'lmasa jazoni ijro etish muassasasida saqlanayotgan mahkumni tibbiy ko'rikdan o'tkazish yoki bo'lmasa tergov hibsxonalari vaqtincha ushlash, vaqtincha saqlash hibsxonalarida saqlanayotgan shaxslarni guvohlantirish harakatlarini o'tkazish, demak 24 soat davomida ularni yoki himoyachini iltimosnomasiga asosan faqatgina o'sha tergov hibsxonasi jazoni ijro etish muassasasini tasarrufida bo'lmagan tibbiy muassasalarni xodimlar tomonidan o'tkazilishi nazarda tutilmoqda. Ya'ni amaldagi tartibga ko'ra odatda masalan ichki ishlar organlarini masalan tasarrufida bo'lgan tergov hibsxonalari yoki jazo ijro etish muassasalarini tibbiyot xodimlari tomonidan gumonlanuvchi ayblanuvchi sudlanuvchi uchun tibbiy ko'rikdan o'tkazish yoki bo'lmasa ularni guvohlantirish harakatlari o'tkaziladi. Ya'ni bu tartibda o'rnatilish, ya'ni qaysidir ma'noda xolislikni ta'minlash va turli xil shubhalardan xoli bo'lish maqsadida aynan gumonlanuvchi ayblanuvchi sudlanuvchini tibbiy ko'rikdan o'tkazish yoki guvohlantirish harakatlari o'sha muassasalarni tasarrufida bo'lmagan boshqa tibbiyot muassasalarini xodimlari tomonidan o'tkazilish nazarda tutilmoqda. Bu ham qaysidir ma'noda shaxsga yetkazilishi mumkin bo'lgan ruhiy, jismoniy ta'sirlarni oldini olishga xizmat qiladi. Bu yerda e'tiborga olinishi lozim bo'lgan asosiy holatlardan bittasi bu gumon qilinuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi yoki uning himoyachisining iltimosnomasiga asosan ushbu harakat amalga oshirilishi farmon bilan nazarda tutilmoqda. Ya'ni kim gumon qilinuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi yoki uning himoyachisi uni guvohlantirish bilan bog'liq harakatlarni, tibbiy tekshiruvlarni o'tkazish haqida iltimosnoma kiritgan taqdirda tergov hibsxonasi yoki dastlab tergov organi tomonidan 24 soat ichida ushbu iltimosnoma qanoatlantirilgan holda amalga oshiriladi va bu uchun sarflangan xarajatlar keyinchalik sudlanuvchi, ayblanuvchi tomonidan undirilishga qaratilgan. Bu yerda asosiy e'tiborga olinishi lozim bo'lgan holat shundan iboratki, birinchi navbatda shaxsga gumonlanuvchimi, ayblanuvchimi yoki sudlanuvchimi unga sud yoki tergov organlari tomonidan tazyiq o'tkazilganligi yoki bo'lmasam qandaydir bir tan jarohati bilan bog'liq holatlarda zo'rlik ishlatganligi, qiynoq ishlatilganligi holatlariga xolisona baho berish uchun kiritilgan norma hisoblanadi. Tergov jinoyat protsessual qonunchiligida shaxsni guvohlantirish bilan bog'liq holatlar nazarda tutilgan. Shaxsni guvohlantirish bilan bog'liq holatlar asosan dastlab tergov davomida shaxsga nisbatan yetkazilgan tan jarohatining og'irlik darajasi yoki umuman uni badanida biron bir jarohat alomatlari bor yo'qligiga oydinlik kiritish maqsadida o'tkaziladi. Ushbu tergov harakati mutaxassis ishtirokida, tibbiyot xodimi ishtirokida amalga oshiriladi. Bu yerda asosiy e'tiborga olish lozim bo'lgan holatlardan bittasi uni jinsi bilan bog'liq holati, ya'ni o'sha aynan muayyan jinsda
shu jinsga mansub bo'lgan shaxs tomonidan amalga oshiriladi. Farmon bilan nazarda turilayotgan holatda esa yuqorida aytib o'tganimizda asosan shu gumon qilinuvchi ayblanuvchiga yoki sudlanuvchiga ta'ziq o'tkazilganligiga xolisona baho berish maqsadida uning ularning o'zlari yoki himoyachisining iltimosnomasiga asosan xolis bo'lgan tibbiyot muassasalari tomonidan tibbiy tekshiruvlar o'tkazilishi nazarda turilmoqda. Katakon, biz hali farmon muhokamasini davom ettiramiz. Oldinda esa O'zbekiston 24 tele radikal ijodkorlar tomonidan tayyorlangan yangiliklar 24 dasturi efirga uzatiladi. So'ng shu studiyaga qaytib mavzu muhokamasini davom ettiramiz. Biz bilan birga qoling.